Ishingizlar buyuribsizmi? Unda sizga ajoyib yangiligimiz bor. Agar siz Sankt-Peterburg shahrida bo'lsangiz, Abu Sahi sizga bir nechta xizmatlarini taklif qiladi. Sankt-Peterburgda ishga rasmiy joylashtirish, ishga kirish uchun kerakli hujjatlarni rasmiylashtirish, sug'urta, ya'ni strahovka, migratsion kartasini ketidan Qozog'iston chegarasiga borib kelish xizmati. Bunda barcha avtomobillar yo'lovchi tashish litsenziyasiga ega. Yo'lda YPX xodimlari tomonidan hech qanday muammo bo'lmasligiga kafolat beramiz. To'liq ma'lumotlarga Abu Sahi'ning rasmiy saytidan yoki Play Market'dagi mobil ilovasi ega bo'lishingiz mumkin. Manzil va bog'lanish uchun telefon raqamlarini ekraningizda ko'rib turibsiz va yana video ostidan ham topishingiz mumkin. Videoni boshlashdan oldin bir gapni aytib o'tmoqchiman. Bu kabi videolarning davomiyligi uchun ushbu videoga like bossangiz, bizni qo'llab-quvvatlagan bo'lardingiz. Salom qiziquvchilar. Deyarli har bir oilada quyidagi noxush vaziyat yuz bergan bo'lsa kerak. Er og'ir ish kunini o'tkazib, uyga xorib charchab keladi. Va uyda farzandlar bilan qolgan xotini uydagi hech bir ishni bajarishga ulgurmaganini ko'radi. Buning ustiga xotini qattiq charchaganini aytib noliydi. Shunday onlarda erkaklarning miyasiga har xil xayollar keladi. Kimdir xotini juda ham dangasa bo'lib ketganligini o'ylasa, yana kimdir xotinidan shubhalanishni boshlaydi. Aslida esa Yaponiyalik bir guruh faollar uyda o'tirgan ayollar nima bilan shug'ullanishlarini o'rganmoqchi bo'lishdi. Shu bilan birga, ro'zg'orning og'ir yukini aslida kim, ko'proq ayollarmi yoki erkaklar ko'tarishiga ham aniqlik kiritishga bel bog'lashdi. O'z tadqiqotlari natijasini ular qisqa, lekin ta'sirli videolavhaga joylashtirishdi. Mana bu yaponiyalik er oxirgi paytlarda ishga ketganidan so'ng xotinidan ko'p shubhalanishni boshladi. Chunki kechki payt u bilan uncha qiziqmayotganini payqar edi. Xotinini har doim uy ishlari bilan ovora bo'layotgani haqidagi so'zlariga yolg'on ko'z bilan qarardi. Unga ko'ra, uyda charchatadigan darajadagi ish yo'q edi. Shunday qilib, har bir o'tgan kun sabrini to'ldirgan yaponiyalik er shubha bilan qaragan ishiga bir tuzoq qo'yishga qaror qildi. Ishga ketganidan so'ng uyda nima qilganini yoki ajabo boshqa erkak bilan birga bo'layaptimi degan savollarga javob topish uchun uyiga xotinidan berkitib, uyining turli yerlariga yashirin kamera joylashtirdi. Yaponiyalik erning qattiq achchig'i chiqqandi. Yillar davomida tanigan xotini haqida amin bo'lmay turib, bu ishni qilgan edi. Shuningdek, yillar davomida baxtli yashagan xotinidan 2 yoshli bir bolasi bor edi. Shunga qaramay, u xotini haqida noto'g'ri fikrga borishi juda achinarli edi. Kameralarni joylashtirgandan so'ng, er ishiga ketdi. Uyda bo'lib o'tayotgan ishlarni ko'rish uchun u kameradan jonli ravishda ko'rishni boshladi. Maqsadi xotini uning orqasidan nimalar qilishini bilish edi. Barcha tasvirlar ko'ringandan keyin yaponiyalik er kun bo'yi xotini nima qilayotganini ko'rishni boshladi. Kutilmaganda er kutgan narsalar ro'y bermadi. Er bir muddat xotini haq bo'lganiga ishondi, lekin yana buni qabul qilishni istamadi, chunki hali ham umidvor edi va tasvirlarni oxirigacha ko'rdi. Yaponiyalik er oxirlariga yaqin sekin-sekin pushaymon bo'lishni boshladi, chunki xotinini uyda bunchalik charchatadigan ishlar qilishini bilmagan edi. Oldinlari ishdan qochadi deb o'ylardi. Uy ishlari va bola boqish bilan butun kunini o'tkazsa ham, u xotinini eshitishga toqat ham qilolmasdi. Katta ish qilayapman deb o'ylagan yaponiyalik er bu tasvirlarni ko'rganidan keyin pushaymon bo'lishni boshladi. Xotini tasvirlarda bir amallab uyni tozalab, ovqat qilar va shu bilan bir vaqtda bolaga qarashga harakat qilardi. Shuningdek, uyga kerak bo'lgan mayda-chuydalarga chop qilib tashqariga chiqib kelar edi. Shuncha narsa qilishiga qaramasdan ishlari tugamasdi. Shunda bolasini bo'yniga osib, ishini davom ettirishga majbur bo'lardi. Xotinini shu vaqtgacha eshitmagan yaponiyalik er o'zini ortiq ushlab tura olmadi va yig'lashni boshladi. Xotiniga qilgan qo'pol muomalasidan juda qattiq pushaymon bo'ldi. Shu kundan keyin xotinini juda sevishini va hatto kerak bo'lsa uy ishlarida yordam berishga qasam ichdi. Yaponiyalik er uyda bo'lgan ayollarni nimalar his qilishini va qanday qiyinchiliklar ko'rishlarini juda kech anglab yetdi. Lekin afsuski, bundan xabari bo'lmagan juda ko'p erkaklar bor. Umuman, butun dunyo bo'ylab ko'p insonlar uyda ishlaydiganlarga ahamiyat berishmaydi. Ko'p erkaklar xotinlarini uyda oson ish qila turib, yana charchaydi ham deyishadi. Faqat uy ishi bilan ovora bo'lib qolgan ko'pgina ayollar, ustiga ustak ham ona bo'lsa, qurilishda ishlaydigan odamdan ham ko'proq charchashadi. Yaponiyalik er ortiq xotiniga qo'pol muomala qilmasdi va u bilan doim birga bo'lishini ijtimoiy tarmoqda ulashdi. Chunki miyasidagi eski fikr mutlaqo o'zgargandi. Bu haqida qisqa filmlar qilingach, uning hikoyasi tezda tarqaldi. Dunyoning har yerida ayollar oilada ko'proq ish qilishi aniqlandi. Dunyo bo'ylab ayollar uy ishi va bolaga qarashda o'rtacha 5 soat 17 daqiqa ajratishar ekan. Erkaklar esa 51 daqiqagina vaqt ajratishar ekan. Ishlaydigan ayollar esa uyga kelganlarda yana ko'p ishlashadi.
Bu vaqtda kunning 4 soati o'tadi. Erkaklar esa uy ishlariga oz vaqt ajratib, aslida uy ishlari va bolaga qarash ayollarning ishi ekanligini aytishadi. Shuning uchun erkak va ayol o'rtasidagi adolatsizlik ko'p bo'ladi. O'ylaymanki, bu holat oz bo'lsa-da o'zgaradi. Videoning oxiriga keldik. Yaponiyalik erning boshidan kechirgan bu pushaymonligi haqida siz nima deb o'ylaysiz? Izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha, yaxshi qoling.